Yodingizda bo'lsa, shu gortenziyalarga yozda aksiya uyushtirgan edik. Mana shu aksiyaga sodiq qolgan holda 1-fevralga qadar mana shunaqangi полярный медведь gortenziyalarini Zahiriddin Flowers питомник idan eski aksiya narxida emas, balki yangi aksiya narxida 50 ming so'mdan xarid qilish imkoniyatiga egasiz. Bu gortenziyalar bizani питомник imizda ko'paytirilib, O'zbekiston iqlimiga mos sharoitda introduksiya va adaptatsiya ishlari olib borilgan. Shu bilan birga yozda 150 ming so'mdan aksiyada sotilgan полярный медведь gortenziyani katta ko'chatlarini mana ko'rib turibsiz. 100 ming so'mdan xarid qilish imkoniyatiga egasiz. Bunaqa aksiya narxi har doim ham berilavermaydi. Shu sababli sizga berilayotgan imkoniyatdan unumli foydalaning. 1 fevralga qadar Zahiriddin Flowers питомник iga tashrif buyurib, sifatli gortenziya ko'chatlarini xarid qilishga ulgurib qoling. Butun O'zbekiston bo'ylab доставка xizmatimiz mavjud. Batafsil ma'lumot olish uchun mana shu telefon raqamiga bog'lanishingiz mumkin.